Rossiyadagilar uchun 2000 rubl bo'ladi. Xudo xohlasa, 6 dana avtomobildan tashqari pul yutuqlarimiz ham bor. 5 tana odamga 5000 rubldan pul yutuq beramiz, 30 tana odamga 4000 rubldan pul yutuqni beramiz, 20 ta odamga 2000 rubldan pul yutuqni beramiz, 19 ta odamga keyingi o'yina chipta beramiz, raqam beramiz. Jami yutuqlar soni общий bo'lganda 90 dona bo'ldi. Общий raqamlarimiz chegaralangan aksiyamizda 3990 dona, xudo xohlasa, ishtirok qiladi. Xudo xohlasa, hammangizga omad tilab qolaman. Telegram kanalim ссылка sini birinchi комментарий описание sida qo'yaman. O'tinglar. Ekranda Telegram nomer bo'ladi. Telegramga сразу bog'laninglar. Hozir bu videoni ko'rdingizmi? Tanish, bilish hammaga jo'natinglar. Bugun 2025-yil 23 sentyabr bo'ladi. Bugun o'yinimizni boshladik. Ishonmayan, ko'na video boshqa vermanglar. Toza video, toza nega boshladik. Xudo xohlasa, tanish, bilish hammaga videoni tarqatinglar. Telegramda ko'rsangizlar ham videoni tarqatinglar. Xudo xohlasa, biza aksiyamizni boshladik. Ming dilim anor keksim, tilim, tilim, janonim, janonim. Yetolmayman, imkonim yo'q, yo'llar uzun bo'ldi qisqa, muhabbatsiz o'lganim yo'q, janonim, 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 janonim. Sevdim desam kulgandinga, sezdirmayin kuygandinga, meni yomon suygandinga, sarsonim, sarsonim. Haligi.